Man mikrofonni o'zini ismi bo'lsa ham, lekin hamma Karbonado deb chaqiradigan qizga bermoqchiman. Man mikrofonni посуда larni qirolichasi Lafelloga topshiraman. Man mikrofonni oilaviy psixolog Muhabbat opaga beraman. Man mikrofonni Muqaddamga beraman, chunki Muqaddamda ikkita D bor. Man mikrofonni to'ylari shov-shuv bo'lib ketgan odamga beraman. Man mikrofonni Xorazmni eng номер один zo'r tikuvchisiga beraman. Wow. Man mikrofonni ikkita nevarasi bor, yosh ko'rinadigan buviga beraman. Man mikrofonni eng xushchaqchaq ayolga beraman. Man mikrofonni guruhimizdagi eng bo'yi baland qizga beraman. Man mikrofonni eng chiroyli qizga beraman. Wow! Man mikrofonni guruhimizda eng xushchaqchaq, quyoshcha qizimizga beraman. Men mikrofonni